Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumizni oti patogen kokla. Leksiyani bugun sizlarga o'qiyman men. Mikrobiologiya va virusologiya kafedra mudirisi, tibbiyot fanlar nomzodi Fahidova Davomatkulova. Bugungi mavzumizni rejasi bu stafilokok, streptokok, meningok, gonokoklar, morfologiya, antigen strukturasi, toksinlarni hosil qilishi, patogenezi, mikrobiologik diagnostika va profilaktikasi. Patogen koklar 1974-yilda Berji klassifikatsiyaga muvofiq koklar 3 ta oilasiga kiradi. Mikrokoksidae, bu yerda mikrokoklar, stafilokoklar, tetrakok, sarsenalar kiradi. Ikkinchisi Neisseria, ularning tarkibida Neisseria va Veillonellalar kiradi va streptokoklar. Streptokoklar, peptide streptokoklar kiradi. Patogen koklar, ular ko'pi sferik shaklida ega bo'lgan mikroorganizmlar. Tarqalishi bo'yicha ular eng qadimlarga tegishli hisoblanadi va tibbiyotda juda keng tarqalgan tabiatda. Asosan ular morfologiya tuzilishi bir nechta guruhga bo'linadi. Mikrokoklar, mikrokoklar, stafilokok, tetrakok, sarsenalar, dinokoklari, verda streptokok, peptide streptokoklar va hakazo, Neisseria, Neisseria va Veillonellalar kiradi. Stafilokoklar. Stafilokoklarni dastlab Louis Pasteur va Koch 1878-yilda topgan. Ular stafilokoklarni keltirib chiqarilgan kasalliklarning klinik manzarasini Rosenbach batafsil tafsirlar berdi va ularni o'rganib oldi. Morfologiyasi va fiziologiyasi bo'yicha stafilokoklar 0,5-1,5 mikrometr o'lcham muntazam yumaloq shaklida ega, strukturasi surtmaga tayyorlangan holati uzun shingilga o'xshaydi. Asosan ko'pi yirin hosil qiluvchi mikroorganizmlardan biri. Stafilokoklar gram musbat, harakatsiz, spora hosil qilmaydi. Organizmga tushgan paytda yumshoq kapsula hosil qiladi. Ularni qobig'ida tarkibida peptidoglikan yoki muriyen mavjud. Bu slaydga ko'rsatilgan stafilokoklarning yiringdan olingan surtma. E'tibor bersangiz, agar bu yerda kakras uzum shingiliga o'xshagan to'da bo'lib turadi. Bu slaydga ko'rsatilgan stafilokokning sof kulturasini olingan holatda ular tartibli uzum shingiliga o'xshagan holatda to'da bo'lib turadi. Agar misol uchun yiringdan olsak, to bu yerda stafilokok kakras ular atrofida likatslarni ham ko'rish mumkin. Bu slaydga ko'rsatilgan stafilokoklarni skaniruvchi elektron mikroskop orqali, to ular именно dumaloq shaklida hammasi bir-biriga yaqinlashgan holatda uzum shingilga o'xshab turadi. To's mana shu yerda sferik holatini biz ko'rishimiz mumkin. Bu tomonda esa agar ularning koloniyani hosil qilgani dumaloq oq, lekin stafilokoklar juda ko'p turlicha pigment hosil qiladi. Shu uchun ularning tarkibida oq stafilokok, yashil, tillorang stafilokok bo'lishi mumkin. Stafilokokni elektron mikroskopiya orqali biz ko'ramiz, to ularga qattiq qobiq peptidoglikan bilan qoplangan, ichidagi sitoplazmaga DNKsi halqa shaklida joylashgan bo'ladi. I stafilokoklar oddiy bo'linish bilan bo'linadigan holatda, bu kakras ikki tomonlama biz ko'rishimiz mumkin, peregorodka hosil bo'lgan paytda ular endigina bo'linadigan holat. Stafilokoklarning kultural xususiyatlari. Asosan stafilokoklar har xil atmosfera sharoitlarida, jumladan 20-30 karbonat angidrid bor sharoit turlicha oziq muhitlarga yaxshi o'sadi
va bunda kuchli toksin hosil qiladi. Optimal pH 7.2-7.8 yoki 8-48 gradusgacha o'saveradi. O'sish optimal esa 37 gradus. Bushli piptonli bulyonida cho'qma bilan bir tekis loyqalanish beradi. Koloniya hosil bo'lgan paytda oq dumaloq holatda turlicha pigment hosil qilgan holatda bo'lishi mumkin. Sutli tuzli agarga ekilganda pigment hosil qilish ishtirok ifodalanadi. Stafilokokklar ishlab chiqaradigan pigment lipoxrom jumlasidan kiradi va spirt, efir, atsetonga eriydi. Suvda erimaydi. Shuning uchun oziq muhitga o'sadigan faqat stafilokokk koloniya rangli bo'ladi. Bu ularni spetsifik qobiliyati bo'lgani uchun stafilokokklarni shu holatda o'sib chiqishi mumkin. Stafilokokklarni ko'p go'shtli piptonli agarga ekib chiqiladi va qonli agarga. Agar saytga bor bersangiz, agar go'shtli piptonli agarga ular dumaloq shaklida, oqish, turlicha pigment hosil qiladigan rangda bo'ladi. Qonli agarda esa to atroflaricha gemoliz xususiyati ko'rinadi, chunki ularga как раз gemolizin ferment ajratib turadi. Qonli agarda ekilgan holati mana bu yerda chiroyliroq ko'rinadi, что gemoliz. Bu tomonda как раз koloniya atroflarida qonli agar eritrotsitlar erib ketganda prozrachny shaffof agar ko'rinib turadi. Biz shu holatni ko'ramizki, что bu gemolitik stafilokokklar. Biz stafilokokklar bo'yicha uni fermentativ xususiyatlariga e'tibor berishimiz kerak. Bu yerda juda ko'p odamlarni yiring hosil qiluvchi bakteriyalar ko'rsatilgan: Staphylococcus aureus, Staphylococcus epidermis, Staphylococcus saprophyticus. Agar sizlar e'tibor bersangiz, agar juda kuchli ferment xususiyatlari Staphylococcus aureus belgilangan, ularni tarkibida как раз fosfataza, reduktaza, plazmoglulaza va hokazolar bor. Shu uchun bu Staphylococcus eng xavfli biri hisoblanadi. Stafilokokklari ayrim holatda, особенно Staphylococcus aureus toksin, egzotoksin hosil qiladi va ularni infeksiyalarda rivojlanishga eng muhim rol o'ynaydi. Stafilokokklar toksin hosil qilgan paytda odam organizmida tana harorati ko'taradi, gemolizga keltirishi mumkin. Asosan qon hujayralari ko'plab hayvonlar organizmlarga joylashtirgan holatda leykotsitlarni, makrofaglarni va boshqa hujayralarni yo'q qilishga harakat qiladi. Bu slaydga как раз ko'rsatilgan stafilokokklarning keltirib chiqarilgan kasalliklari. Agar e'tibor bersangiz, agar shu odam organizmida teridan boshlab ichki a'zolarda stafilokokklar juda keng tarqalgan hisoblanadi. Eng birinchi immunitet pasaygan, zaiflashgan holatda odam organizmi, ya'ni a'zolarda yiring hosil bo'ladi. Odamlarning organizmida stafilokokklar miqdori ko'payib ketsa, septikamiya bilan sepsis kasallikni keltirishi mumkin. Odam kasalliklari. Sog'lom odamlarda nopatogen stafilokokklar bilan bir qatorda patogen ham ancha-muncha uchrab turadi. Ularning aksariyati uchraydigan joy burun, tomoq, shilliq pardalari. Shu narsa aniqlandiki, что odamlarning kichik bir qismida patogen stafilokokklar holi bo'ladi, ko'pincha esa vaqt-vaqt ularni tashib yuradi. Bir qismi esa agar odam organizmida doimo patogen tashuvchilar hisoblanadi. Ba'zi odamlar borki, ularning burun halqumida antibiotiklarga chidamli bo'ladigan patogen stafilokokklar doimo va ko'p miqdorda ishlab bo'ladi. Bular ashaddiy mikrob tushunchaga bo'lib, epidemik tashuvchilar deb atalishi mumkin. Stafilokokk kasalliklari og'ir o'tadi va xususan go'dak bolalarda ham zaiflashib og'ir
o'tib, xususan bemorlarga o'limga ko'p sabab bo'lishi mumkin. Stafilokok infeksiyadan o'lgan kishilar soni hozirgi paytda difteriya, qizamiq, skarlatina, difteriya, qorin tifi va botkin kasalligiga birga qo'shilib olganda o'lgan kishilar soni qaraganda 3 baravar ortiq. Shularning tarkibida stafilokoklarda tonzillit, rinit, otit, ya'ni yurak qon tomir sistema, miokardit, endokarditga sabab bo'lishi mumkin. Ayrim holatda oziq-ovqat toksik infeksiya, enterokolit, xolitsistit juda ko'p ko'rishi mumkin. Qon yoki suyak iligi ichida kirganda ular osteomielit, ya'ni sepsis kasallikni keltiradi. Bu yerda как раз ko'rsatilgan insonlarda stafilokokklarning infeksiya klinik ko'rinishi. Bu yerda kichkina bolachasida mana shu endi go'dak chaqaloqchalarga stafilokokklarniki teriga to'planib turgani, bu insonda esa agar terida как раз stafilokokklar ko'paygani. Ko'p vaqtlarda biz mana shuni bir-biridan farqlab olishimiz kerak, stafilokokk, ya'ni streptokokk infeksiyalarini. Juda ko'p stafilokokk infeksiyalar terida bo'ladi, ko'z atrofidagisi i juda uchrab turadigan bu osteomielit. Yangi tug'ilgan chaqaloqchalarga eksfoliatsion sindrom, uning tanasida polnosti stafilokokklar ko'payib ketganda mana shu holatga keltiradi. Osteomielit. Immunitet. Odam stafilokokklarga tuqma immunitetga ega emas, lekin ular nisbatan qarshilik ko'rsatishi juda yuqori. Stafilokokk bilan doimiy aloqada bo'lishga qaramay, infeksiya nisbatan kam uchraydi. Jismini qachon kasallikni yuzaga chiqishi mumkin, organizmning immuniteti pasayib ketganda, ya'ni organizm zaiflashgan holatda ular rivojlanib chiqishi mumkin. Mikrobiologik tekshirish uchun stafilokokk infeksiyasini birinchi bosqichni mikrobiologik tekshirish bo'yicha sxemaga ko'rsatilgan. Birinchi bo'lib yaradan yoki teridami, sidikdami yoki boshqalarda material olinib, bakterioskopik, bakteriologik, ya'ni ekspress diagnostikaga yuboriladi. Har bittasining tekshirilgan holatda birinchi bakterioskopik tekshirilayotganda bu yerda gram uslubi bo'yicha surtma tayyorlanib bo'linadi. Bakteriologik bo'lsa agar o'sha yerda har bitta yaradan olingan ajratmalarni желточный сливоагарга solib yoki qonli agarga ekib chiqadi. И экспресс диагностика bo'lsa agar ko'plari biokimyoviy va molekulyar biologik izlanishlar orqali PCR aniqlanishi mumkin yoki immunokimyoviy. Bu kasalliklarni og'ir holati bo'lsa, masalan, enterokolit, xolitsistit, miokardit, osteomielit bo'lgan paytda biz mana shu stafilokokkni aniqlab olgan holatda sxema orqali aniqlashimiz mumkin. Stafilokokk infeksiyasining ikkinchi, ya'ni 3-chi bosqichlarida mikrobiologik tekshirish natijasida biz ekish natijasini aniqlashimiz kerak. Ularni koloniya hosil qilishiga gram usul bilan surtma tayyorlagan holatda желточный сливоагарда biz litsinaza faolligini ko'rishimiz mumkin. Qonli agarda esa gemolizni. И o'shanda biz oldingi javob berishimiz mumkin. Действительно, bu insonlarda qandaydir stafilokokkli infeksiya kuzatilyapti. O'sha koloniyaga qaragan holatda, masalan, klinika ichki infeksiya bo'lsa, biz fagotip orqali stafilokokk turini aniqlashimiz mumkin. Bu yerda chashki petriga slaydga ko'rsatilgan stafilokokkning fagotiplashi. Bizlar har bitta o'sha
фаготипларны анықлаш үчүн биз стафилококк турыны анықлашымыз мүмкін. КОП фаготипирование именно Staphylococcus aureus, яғни Staphylococcus epidermicus-ке көбірек как раз положительный мұспат результат бергені үшін біз клиника ішкі инфекцияларды анықлашымыз мүмкін. Streptococcus, латинша аты Streptococcus болады. Бірінші мата 1874 жылда Бейрот оны анықлаған яра инфекциядан и кейінчелік ой пастер оларны сепсис пайтыда анықлаған. Яны Розенбах десәгер оны тозу культурасыны ажырату аты. Морфология ва физиология. Стрептококклар юмалок ёки овал шаклидан бўлиб, ҳажми 0.6-1.2 микрон бўлганда, улар узунликдан занжир шаклида жойлашади, грам мусбат, ҳаракатсиз, споралар йўқ, баъзи турлари микрокапсула ҳосил қилади. Нафас олиш турнинг орасида факультатив анаэроб. Ammo kuchli anaeroblarga ega bo'lgan ba'zi turlari mavjud. Ularni ekilayotgan holatda optimal temperaturasi 37 gradus. Oddiy muhitlarga o'smaydi. Ular glukoza bulyonda, ya'ni qonli agarda ko'proq o'sadi. To есть bularga именно differential yoki elektiv muhitlarga yaxshi o'sishi mumkin. Qonli agar o'sish tufayli streptokokklar gemolitik atroflarga o'xshab koloniya hosil qiladi. Atroflarda noaniq yashil bo'lib turgan yoki faollik ko'rsatmagan streptokokklar ham hosil bo'lishi mumkin. Bu slaydga как раз elektron mikroskopiyasi ko'rsatilgan. E'tibor bersangiz agar ko'plari bir-biriga yaqinlashgan holatda zanjir hosil qiladi. Streptokokklarning yana elektron shaklida ko'rinishi i ikkinchi tomonda gram uslub bilan bo'yalgan holatda streptokokklar sizlar e'tibor bersangiz juda ko'p ular mana shu qaltan uzun zanjirlarni hosil qiladi. Streptokokklarning chidamligigi ular changda, har xil buyumlarda uzoq vaqt tirik saqlanib qoladi, lekin patogenligini yo'qotib qo'yadi. Quruq yering va balg'amda ular bir necha oylab saqlanib turishi mumkin. Past temperaturalarda yaxshi bardosh beradi. Streptokokklar 56 gradusgacha 30 minut davomida halok bo'ladi. 1% Suleyma eritmasida esa agar 5-3 va 5% karbokislot eritmasiga ular 15 minut davomida o'ldiradi. D grupidagi kiradigan streptokokklar yoki enterokokklar esa tashqi muhitga birmuncha chidamli bo'ladi. Shularning ichida bir ajratib turadigan bu streptokokkus pnevmoniya. Odamlarning organizmi o'pkalarga tushgan holatda pnevmoniya kasallikni keltirishi mumkin. Bu stafilokokkdan farqlari shundaki, bular juft-juft joylashib turadi i surtma tayyorgan holatda biz ularni darhol aniqlab olishimiz mumkin. Toksin hosil qilishi. Streptokokklar murakkab egzotoksinni ishlab chiqaradi. Uning alohida fraksiya organizmlarda turli xil ta'sir ko'rsatadi. Ularning tarkibida gemotoksin O va S streptolizazalar, leukotsidin, enterotoksin hosil qiluvchi sitotoksin jigar va buyrak hujayralariga zarar yetkazadi. Eritrogen gnik o'xshagan toksinlarni skarlatina isitmasini hosil qiladi. Juda ko'p toksinlari ular фермент хосил қилган пайтда это гиалуронидаза, фибриназа, ДНКза, протеиназа, амилаза, липаза ва бошқаларни ишлаб чиқаради. Стрептококклар учун термостабил эндотоксинларнинг мавжудлиги
xarakterli va ular juda ko'p allergik reaksiya keltirishi mumkin. Streptokokkda mikrob hujayrasi bilan birikkan har xil rimatigen antigenlar topilgan. Hujayra sitoplazmada barcha streptokokklar uchun umum bo'lgan va tabiatda nukleoprotein jumlasiga kiritilgan tur antigenlar P bo'ladi. Shularning ichida streptokokk hujayrasi M antigen oqsilga ega. Ular virus va immunogen xususiyatlarni kompleks T antigen oqsil va S antigen polisaxaridga va P antigen nukleoproteinga o'z ichiga oladi. Shu fraksiyalarga sababli barcha streptokokklar A seriyadan V-gacha bo'lgan lotin alifbosi bilan katta harfga ettirilgan 20 ta serologik guruhga bo'lingan. Alohida guruh ichida ularni serovarlari bo'lganda odamlar uchun streptokokklarni ko'pida patogenligi A guruhiga kiritilgan. Bundan tashqari B, C, D, H, K guruhlarida ma'lum klinik ahamiyatiga ega bo'lishi mumkin. Streptokokk ko'p turlarga ega, shulardan biri это Streptococcus viridans, Streptococcus pneumoniae, Physalis, anaerob ayrim holatda bo'lgan, ular tibbiyotda katta ahamiyatga ega. Bu slaydga streptokokklarning gemolitik xususiyati ko'rsatilgan, berda qonli agarga ekilgan stafilokokklar, shuning atrofida slayd bor bersangiz gemolitik chetlari yaqqol ko'rinadi. Ikkinchi slaydga как раз ko'rsatilgan streptokokkus biogenus, o'shanga e'tibor bersangiz, ular shtrix bilan kelgan holatda atroflarida тоже gemolitik chetlari bo'ladi, lekin ayrim holatda kichkina-kichkina koloniyalarni ham hosil qilishi mumkin. Bu slaydda ko'rsatilgan qonli agarda pneumokokk koloniyasi. E'tibor bersangiz, koloniya o'zi bo'lsa, lekin atroflarida obязательно gemolitik chetlari ko'rinadi. Morfologiya jihatidan streptokokklar Streptococcus pyogenius и Streptococcus pneumoniae e'tibor bersangiz bir-biridan farq qilib olish mumkin. Streptococcus pyogenius mana shu iplarga uzun-uzun holatda ko'rinishi mumkin, mana e'tibor bersangiz. A Streptococcus pneumoniae ular doim juft как диплокок bo'lib turadi. Bu slaydda ko'rsatilgan qon oksilli tarkibidagi streptokokklarning o'sish tabiati. Bu tomonda как раз ko'rsatilgan alfa gemolis, ikkinchisiga beta gemolis. E'tibor bersangiz, alfa gemolis bo'lgan paytda atroflari juda kam gemolisga uchrab turadi, beta gemolisda esa agar ko'proq. Odam kasalliklari streptokokk mikrob bilan kasallangan turlicha xilma-xil yiring septik infeksiya keltirib chiqaradi. Shulardan ichida masalan flegmona, gonoreya, sepsis, osteomielit, skarlatina bo'lishi mumkin. O'shalar qatorida streptokokk juda ko'p xalqom, haqildoq, tonzillit kasalliklarida keng keltiradi. Shularning ichida streptokokklar yana ikkita kasallik keltirishi mumkin. Это skarlatina, revmatoidni artrit i roja. Bu slaydda ko'rsatilgan streptokokk infeksiyasi klinik ko'rinishi tonzillit. E'tibor bersangiz, limfa tumorlarga yiring hosil bo'lishi. Bu yerda stafilokokkni klinik infeksiya ko'rinishi streptodermiya. Bularni bitiga e'tibor bersangiz, agar mana shu yiringchalar hosil bo'lganida ayrim holatda даже антибиотик мазь bilan foydalangan holatda ta'sir ko'rsatmasligi ham mumkin. Bu slaydga ko'rsatilgan skarlatina kasalligi, e'tibor bersangiz, bularni
terida toshmalar hosil bo'lgan, tilida agar e'tibor bersangiz pufakchalar hosil bo'lgan i shu yosh bolalarda juda ko'p betiga teri shu qizil rangga o'xshagan toshmalar hosil bo'lganda bu опознавательный признак shu skarlatina bo'lgan paytda eng birinchi bo'lib bizlar e'tibor именно tiliga ya'ni teriga e'tibor berishimiz kerak. Stafilokok infeksiyasining klinik ko'rinishida ya'ni e'tibor bersangiz, bu yerda tilda juda bilosi talot hosil bo'ladi, tojo og'ir kasalliklarga keltirishi mumkin. Juda ko'p mana shu angina tonzillitga keltiradi. Streptokok yana bitta kasallikni keltiradi, u ko'proq yosh katta insonlarga qo'zg'atishi mumkin. Это сарамас kasalligi rojo. U ko'p odamlarni oyog'iga chanishi mumkin, lekin ayrim holatda betlarida, qo'llarida tojo kuzatib qolish mumkin. Laboratoriya diagnostikasida tekshirish uchun material og'izdan va nazofaringal tomonidan olinadi, yiringdan yoki yara tarkibidan ajratma balg'amdan ayrim holatda siydikdan olish mumkin. U juda ko'p bakteriologik tekshirish o'tkazilganda stafilokok bilan infeksiya bilan kasallangan holatda toza kulturani ajratish, ularni belgilarini aniqlash, gemolitik xususiyatini, ya'ni biokimyoviy faolligini aniqlangan holatda bizlar streptokok turini aniqlashimiz mumkin. Oldini olish va davolash. Streptokoklar ayniqsa A guruhidagi bakteriyalar ko'p yillar oldin bo'lgani kabi penitsilin va eritromitsinga juda sezgan. Ba'zi turlari esa tetratsiklinga chidamli bo'lib, aminoglikozidlar, penitsilin, bakteriyatsid ta'siri kuchaytiradi. Yetarlicha samara va kuchli ta'sir ko'rsatgan eta sulfanil amid dorilar. Ammo ularga qarshilik ayniqsa streptokok chidamligini ko'rsatishi mumkin. Streptokok infeksiyalar oldini olish esa agar stafilokok kabi ko'pi mana shu penicillin, streptomitsin, tetratsiklin, aminoglisidlar yordamida davolanish mumkin. Gram-anfikoklar. Gram-anfikoklar Neisseria oilasida kiradi. Ularni 1879-yilda birinchi bo'lib Neisser olim yaratgan, kashf etgan, o'shalarning ichida yana meningokok infeksiya patogenlarini ham odamni yuqumli patologiyasi muhim ahamiyatga ega bo'lgani ham boshqa turlar odamning normal mikrobiotsinoz vakillari bo'lgan opportunistik mikroorganizmlarga tegishli ba'zi holda kasalxona ichi infeksiyaga sababchi bo'lishi mumkin. Ganokoklar kofe donlarga yoki loviyaga o'xshab ketadi. Bular botiq tomon bilan bir-biriga qaragan juft koklardir. Kattaligi o'rta hisobda 0,7 1,3 mikrometr yiringda leukotsit sitoplazmasida joylashadi va shu yerda tirik saqlanib turadi. To'g'ris tugalama degan fagotsitoz hodisasi. Bu как раз-ларга ko'rsatilgan bular loviya shaklida gram buyog'i bilan bo'yalgan holatda bular gram-manfiy bakteriyalar, shu chunki alohida gram-manfiy bakteriyaga kiritilgan. Bu slaydda esa ganokoklar metilen ko'p buyog'i bilan bo'yalgan, e'tibor bersangiz agar ular doim juft-juft joylashadi. Bu yerda как раз sudata olingan sort materialga ganareya bu ham gram uslubi bilan bo'yalgan, shu chunki qizil rangida biza как раз ko'rib olishimiz mumkin. Bu yerda ta'j ayrim holatda leukotsitlar ham ko'rinadi.
Bu slaydda ko'rsatilgan ganare studenti juda ko'p yangi tug'ilgan chaqaloqchalarda blinariya kasalligi kuzatiladi. Ularni ko'z atrofishli qavatlarida ganareya ko'paygan holatda yiringa o'xshab turadi. Ganokok bu asosan ganareya va blinariyaning qo'zg'atuvchi xarakterli morfologiyasi ega. Ular spora hosil qilmaydi. Patologik materialda ganokok atrofcha kapsula shilimshiq modda hosil qiladi. Aeroblar oziq muhitga juda talabchan. Tarkibida tabiiy odam oqsili, qon zardob, asid suyuqligi bo'ladigan muhitlarga pH 7.2-7.4 da o'sadi. Vitaminlarga muhtoj bo'ladi. O'stirishning zarur sharti muhitlarda yetarlicha nam bo'lishi kerak. 30-39 temperatura doirasida o'saveradi. O'sish optimumi 37 gradus. Asid agarga koloniyalar mayda 1-2 mm bo'ladi. Shudring tomchilarga o'xshab turadi. Ba'zan qiz koloniya hosil qilishi mumkin. Asidli bulyonda kuchsiz loyqanish berib, probirka tubiga chiqib tushadigan parda hosil qiladi. Uglevodlardan faqat glyukoza bilan destruktozalarni parchalaydi. Kultural xususiyatiga ko'ra ganokoklar egzotoksin hosil qilmaydi. Hujayra parchalanayotgan endotoksin ajratib turadi. Bu endotoksin esa agar oqsichonlarni qorin bo'shligiga yuborganda ularni o'ldirishi mumkin. Qolgan agarda ganokok koloniyasi как раз kichkina mayda qizlik koloniya hosil qiladi, ya'ni o'zi koloniya hosil qilganda sergak-sergak joylashib turadi. Antigen tuzilishi va ekologiyasi. Ganareya bu antropanoz kasalligi faqat odamga ta'sir qiladi. Asosiy biotoplari bularni jinsi a'zolar va konduktiva shilliq qavatlari. Eng qiziqi kultural xususiyati bo'lgan paytda bu jinsli emas antibiotiklar ta'siridan salgi o'zgaradi. Grupa host bo'lgan uglevodlarni S substansiyasi meningokoklar va 3-chi tipli pnevmokok bilan o'xshab turadi. Tipli host proteinli antigenlar ajratib olinganlarda shularga qarab 3-ta tip tafovut qilingan. Odam kasalliklaridan biri bu ganareya infeksiya manbasi faqat kasal odam hisoblanadi. Juda ko'p kontakt orqali, jinsiy yo'l orqali odamga yuqishi mumkin. Urogenital sifkin yiringli yallig'lanishga keltirishi mumkin. Ayollarda naychalar va tuxumlarda ham ta'sirlanadi. Erkaklarda esa prostata bezi va seminal vezikularga ta'sir qilishi mumkin. Immunitet hosil bo'lmaydi. Lekin eng nimasi bo'lsa-ga, ayrim holatda даже oddiy kontakt onasi ganareya bilan kasallangan bo'lsa, bolalari bilan bitta to'shakda yotgan holatda bolalarni ham zararlanishi mumkin. Ganareya bilan kasallangan onasi yangi tug'ilgan chaqaloqchaga ham blinariya kasallikni keltirishi mumkin. Blinariya ko'rinishi. Laboratoriya diagnostiki. Asosan olingan material sidik chiqarish vagina pachadonnaya blinariya bilan ko'zning konyuktivadan yiring ajratmasini surtma tayyorlab, gram uslubi bilan bo'yalgan holda tekshirib olish mumkin. Ko'pi o'shanga surtma tayyorlagan holatda leykotsitlar ichida loviya shaklida diplokoklar mikroskopda ko'rinishi mumkin. Bizlar darhol diagnoz qo'yishimiz mumkin. Ayrim holatda surunkali kasalliklarda tashxis qo'yish uchun sof kulturani
ekib chiqqan holatda biz aniqlashimiz mumkin. Ayrim holatda bilvosita gemoglutinatsiya qo'llaniladi. Meningokokla, Neisseria meningococcus. Epidemik cerebrospinal meningit qo'zg'atuvchisi. Uni 1887-yilda Vilselkom kashf etgan, batafsil o'rganib olgan va sof kulturasini ajratib olgan. Morfologiya va fiziologiya xususiyatlariga ko'ra, u Neisserialarning hammasi, jumladan meningokokla gram-anfi. Ular spora hosil qilmaydi, hivchinlari yo'q. Odam organizmida nozik kapsula hosil qilishi mumkin. Sun'iy muhitlarda o'stirilganda bu kapsulasini yo'qotib qo'yadi. Meningokok aerob, o'tdi oziq muhitlarga o'smaydi. Uni o'stirish uchun tarkibida tabiiy oqsil, zardob, qon, asid suyuqligi, tuxum, oqi bo'ladigan oziq muhitlarda foydalanish mumkin. Optimal muhit pH 7.0-7.4, o'sish temperaturasi 37 gradus. Temperatura 25 gradusgacha o'sishni to'xtaydi. Bu slaydda ko'rsatilgan Neisseria meningokokni orqa miya suyuqligidan surtma tayyorlangan. Bular ham Neisserialarga o'xshab juft holatda turadi, e'tibor bersangiz. Yaqin-yaqin joylashgan holatda biz mana shu juft joylashgan bakteriyani ko'rganimizda sразу diagnoz qo'yishimiz mumkin. Kultural xususiyatiga ko'ra, zardobli agarda meningokok koloniya mayda diametri 0.5-1 mikrometr hosil qiladi, nozik, savariq, ayrim tiniq, o'tuvchan yorug'likda ko'kimtir, chetlari tekis va yuzasi silliq bo'ladi. Yangi ajratib oladigan shtamlari S shakli silliq koloniya hosil qiladi. Kulturalari R shakliga g'adir budur koloniya hosil qilish xarakterlidir. Zardobli bulyonda o'stirilganda unda cho'qma va parda hosil bo'lib, loyqanish kuzatiladi. Biokimyoviy jihatidan olganda mikrob kam aktiv. Faqat glyukoza bilan maltozani parchalanib, kislota hosil qiladi. Qo'lli agarda gemoliz paydo qilmaydi, jelatinni suyultirilmaydi, indol va vodorod sulfid hosil qilmaydi. Birda slaydga ko'rsatilgan meningokokni gram buyoq bilan bo'yalgan holatda. Agar e'tibor bersangiz, yana bir bor ular juft-juft joylashgan. Neisseria meningitis saharalitik xususiyatlariga biz ko'ramiz, to'g'ri maltoza, glyukoza, laktozani, glyukozani parchalaydi, laktozani parchalamaydi. Qonli agarda meningokok koloniyasi hosil bo'lishi. Odam kasalliklaridan biri meningit bilan ko'p yosh bolalar kasal bo'ladi. 1-8 yoshli bo'lgan holatda tez-tez kasal bo'lib, u joylashadi nozofaringitis. Odam organizmida ular nafas yo'li orqali kirishi mumkin. Meningokok burun halqum shiliq pardasida tushgan, keyin limfa va qon tomirlarga bo'ylab tarqalib, orqa miya bilan bo'sh miyalar pardalariga o'tadi va ularning yiringli yallig'lanishiga sabab bo'ladi. Epidemik cerebral meningit 2-4 kun davom etadigan inkubatsion davrdan keyin birdan bo'shlanadi. Temperatura ko'tarib, qattiq bosh og'riq paydo bo'lib, odam qayt qilib, tavasiga tushadi, muskullarida rigidlik va markaziy nerv sistemasi shikastlanish ko'rsatilgan boshqa belgilar paydo bo'ladi. Kasallik bir necha hafta davom etadi. Ba'zan meningokok sepsisga avj olishi mumkin. Antibiotiklardan sulfanilamid preparatlar bo'lmasdan oldin o'lim hollari 30-60% tashkil etadi. Hozirgi vaqtda kasallik yomon oqibatlarga olib bormay, bola tez tuzalib ketyapti.
meningokokklar bilan infeksiya chalingan klinik holati bolalarni gerechi bor bir sayisiga falajligi. Bir de meningokok bilan kasallangan bemorlarni juda mashu septik yallig'lanishi. И менингококк инфекцияга биз профилактиканы ва дагосыга этибор беришимиз мүмкін. Профилактика касалликта имкон берадиган эртароқ аныклап алышы, бемордун касалханага тез жеткизип алыш. Эмлаш менингококкта умуман өткөзүлмөйдү. Касалликтин дагосу ва профилактика үчүн антибиотиклар, пенициллин, тетрациклин ва башкалар хамда сульфаниламид препаратлар муфакият менен кулланылады. Бу лекциясы кыска маалымат болгону үчүн көп мазуларны силер амалиётта өтөсүлөр. Ошол үчүн этиборларыңыз үчүн рахмат.